Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah. Savol beribdilar. Bir inson xotiniga ikkinchi yoki uchinchi taloqni qo'ysa-da, bu birinchi taloq deb tursa, islolmasa, xotin esa bu uchinchi taloq desa, kimni gapi tasdiqlanadi? Erini gapi olinadimi, xotinni gapi olinadimi? Bunda agar ayol ikkita guvoh keltira olmasa eri uchinchi taloq qilganligiga, erini gapi olinadi. Chunki taloq erining haqqi. Taloq erning qo'lida. Alloh subhanahu taolo aytadiki, "Aw ya'fu allazi bi yadihi 'uqdatun nikah." Nikoh haqida qo'lda bo'lgan kishi deb erini aytgan. Modamiki erining qo'lidami? Uni qo'lidagi narsani da'vo qilgan odam, menga berding deb da'vo qilgan odam dalil keltirish kerak bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zlariga binoan, "Al-bayyinatu 'alal mudda'i va yaminu 'ala man ankar." Da'vochi, da'vo qiluvchi da'vogar inson bayonot olib kelsin dedilar. Dalil olib kelsin, ya'ni. Bu da'voni inkor qilayotgan odam esa qasam ichsin dedilar. Ya'ni bu da'vo yolg'on deb. Haqiqatda shuni agar men aytmaganman taloq deb erkak bilsa, unutib qo'ygan bo'lsa ham, hattoki erkak kishini gapi gap bo'ladi. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsa, inshaalloh huzurida biz zohirga buyurilganmiz. Umr nabi zavahir vallohi yatavalla sarayir. Biz odamlarni zohirni olishga buyurilganmiz. Ularni ichidagi niyatini esa Alloh biladi. Ya'ni ehtimol bu erkak endi shu xotinidan ayrilishdan qo'rqib, yo'q birinchi taloq deb turib olgan bo'lishi mumkin. Lekin modomiki shu erkak shunday deyaptimi, ayol uchinchi taloq qilding deganligida dalil yo'qmi? Dalilki ikki guvoh. Ana u holatda erda tasdiqlanadi. Shuning uchun ham aslida taloqqa ham, taloqni qaytarishlikka ham guvoh kerak. Ikkita guvoh qilinishi kerak, taloq qilganda ham, uni qaytarganda ham. Agar guvoh bo'lmasa, gap bu yerda erkakning gapi bo'ladi. Chunki yana nikoh asli boqiyligi. Taloq bo'ldimi, yo'qmi deganda esa shak bo'lib qoladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Al-yaqinu la yazulu bish-shak." Aniq hosil bo'lib turgan ilm shak gumon bilan yo'qqa chiqmaydi. Bu bir xotin o'rtasida nikoh borligi bizda aniq ilm edi. Endi biri nikoh buzildi, uchinchi taloq bo'lib deyapti. Biri esa yo'q, men qilmaganman, uchinchi taloqdi deyapti, shak bo'lib qoldi. Shak bilan hech qachon aniq ilm yo'qqa chiqmaydi. Shuning uchun ham bu yerda gap erini gap bo'ladi. Agar birinchi taloq deyotgan bo'lsa, birinchi taloq, ikkinchi taloq deyotgan bo'lsa, ikkinchi taloq bo'ladi. Vallohu alam.